Uch qo'shuv uchga nechi bo'ladi? Uch qo'shuv uch? Tavba. Tushunmadim. Bu qanaqa maktab o'zi? Bu shunday maktabki, unda ijozasiz gapirish mumkin emas. Olti bo'lishini hamma biladi. Shuni o'qib ol. Faqat sendan so'raganimdagina javob berishing kerak. Xo'sh, bolalar, hamma tushundimi? Ha, xonim. Yaxshi. Mary, o'rningdan tura qol. Shunchalik aqlli bo'lsang, ayt. Nechi bo'ladi? 8 qo'shuv 9. 17. Ha, to'g'ri. Juda yaxshi. Barakalla. 17 qo'shuv 15 chi? 32. Ha. To'g'ri javob berding, Mary. Xo'p, 57 ga 135 ni qo'shsak nechi bo'lishini ham bilasanmi? 192. Balkim sen 57 va 135 ning ko'paytmasini ham hisoblay olarsan, a? Mayli. Kim aytadi? 4 ga 4 ni 7695. Kvadrat ildiz 87,7. Qoldiq bilan. Siz me'daga tekkuncha nima ekanini bilasiz.